Shu elga haq berib, hammangiz shu yerda katta polvonjonlar shu otlarimni qimg'oq kelishdan managa o'tmay qo'ydim hamma. Baraka toping. Bundan keyin agar kelsa chiqarib beraman. To'yga borib, qo'limni ko'tarib, oshni jib sherga kelib ko'karingni chov. Polvonlar ora, sizlarni shu yerda o'tib, el kutib turadi, osh yeydi bular keladi deb. Hammaga katta rahmat. Xudo kuch quvvat bersin. Mana Ramazonjon, Amirjon ikkalasi aka ukalar qo'shilib bugun ko'pkari qilib elga bir to'y beraylik deb chachala qilayotgan chachalalar bo'ladi. Oldi xalq hammani to'ygani, topgani to'yga yaxshi kunlarga buyursin. Yevrolar emkoriga yaraydigan katta yigitlar bo'lsin. Shu ko'pkarilaring ham shu ko'pkari polvonlar. Takaning birovi 55 kilo, birovi 52 kilo. Kun soz, havo xush, oyog'ingni tiraysan, xo ota deb qo'yasan, yakka qilasan, olasan. Ikki ot orasida taylasang ham zot yo'q og'aynilar. Ha, eshonbolardan kim bor tepada? Ko'ngilxon yo'qmi? Obidjon kel dedi. Buni Obidjon bir o'min beradi, keyin ko'pkarini boshlaymiz. Polvonlar kelinglar, ey! Katta zot aytaman, o'zi borib baring, kel. Mana shu bozor buvamiz boshchilikda Ramazon do'stimiz Hadi. Barcha polvonlarni baland qilsin, hammalaringiz xonadonlaringizga sog' salomat, sog'liklarda olib xursand bo'lib ketinglar. Ilohim elimizni mana shunday to'y tomoshalardan ayirmasin. Xudoyim barcha ishlarimizni Allohim o'zi kishoyat qilsin. Rahmat Obidjon. Sherali aka bir tabriklang, oqsoqol aka. Mana endi yuqorida gaplar gapirildi, hammasi shunga amal qilinglar. Mana shu yigitlar katta yigit bo'lsin, hammangiz mana shunday to'ylar qilib beringizlar. Bozor bobo, bozor buva deb to'ylar qilib beryapsizlar, hammani shunday to'yga yetkazsin. Ayting barnabo, amin. Allohu akbar. Rahmat. Voy Obidjonning bayini ochinglar, bu yoqda yigit takani olib turib, shunga bayini ochinglar. Traktor takani kirgiz. Ey bozor akamning hisobidan, duosidan bir sarkasi bor. Ammo hisobidan 200 ming so'm puli bor yakka qilasan. Ol bir sarkasi bor. 200 ming so'm puli bor. To'ybanlarning duosi bilan momosini hisobidan yakka qilasan. Keyfiyatining puli. Oyog'ingni tirab, qulog'ingni tiramasang ketmaydi. G'ayrat qil. Yakka qilasan. Ko'tarildi taka qara g'ayrat qil. Ko'tarildi, ko'tarildi g'ayrat qil. Sol bilan sol. Silkib sol. Silkib sol, silkib sol. Chovur. Silkib sol. Chovur. Ko'tarildi. Chovur. Piyoda chiq, piyoda chakkaga chiq. Piyoda chakkaga chiq, piyoda chakkaga chiq. Chakkaga chiq, piyoda chiq. Chovur. Katta sovrin. Yaxshimisiz? Qandaysan? Ot keldi, jo'qiz. Buxorodan Rustam Xo'jabon akulasi bilan Sherdan Las polvon tayladi. Las polvon chaqirib bir sarkasini 300 ming so'mini beringizlar. Bozor akamning hisobidan sarkasi 300 ming so'mi ammamning hisobidan. Baxtiyor. Traktordan bataka, okey. Bostirg'ilma hayda. Hayda. Ol 200 ming so'mi bor. Ol 200 ming so'mi bor yakka qilasan. Havo xush, kun soz. Lasolonga charxlab kelasan, chovur. G'ayrat qilasan. Yakka qilasan. Ol 200 ming so'mi bor. Yakka qilasan. Ko'tarildi qara. Hadi. Hadi. Takasilga chovur. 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 Chovur balonda chovur. Takasilga chovur. Piyoda chakkaga chiq, piyoda chakkaga chiq. Piyoda chakkaga chiq. Chovur. Chovur takasilga chovur. Piyoda chiq, chakkaga, piyoda chakkaga chiq. Piyoda chakkaga chiq. Chakkaga chiq. Traktor hayda. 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 Bostir. 200 ming so'mi bor. Yakka qilasan. 200 ming so'mi bor, yakka qilasan. 500'dan kam bo'lmasin deyapti. Ol 300 mingi bor. Ol 500 mingi bor, yakka qilasan. Ol 500 mingi bor, yakka qilasan. Taka ko'tarildi qara. Chovur joyida. Chovur yakka qilasan. Ey xormonni esingdan chiqar, baraka topsin. Qaysi solyapti menga ayt. Chor qo'yaman dala. Bizga suva kelar. Chovur. Chovur yakka qilasan. Chovur yakka qilasan taka joyida. 500 ming bor halollaysan. Yakka qilasan. Ham shakurtlari. Taka 52 kilo, 55 kilo. Egariga tortib, to'g'rini kirasan ketadi. Hayrat qilasan. 500 mingga bor halollaysan. Yakka qilasan. Qarmoq jimingni yuzingdan chiqar. Chovur ko'tarildi qara. Ko'tarildi hadi. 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 Hadi Rustam hadi. Chovur joyida. Chovur joyida. Yakka qilasan. Chovur. Ko'kragingni shamolga berib, ha deb qo'y. Rustam qattiq dori. Yakka qilasan. 500 mingga bor halollaysan. Xudoyorov, Xudoyorov. Chovur. 500 mingga bor halollaysan. Chovur polvonjonlar Xudo holingni bersin. Chovur. Yakka qilasan. Ko'tarildi qara, ko'tarildi. Chovur. Chovur. Piyoda chakkaga chiq, piyoda chakkaga chiq. Qo'yaver, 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 qo'yaver. Joyida chovur. Yakka qilasan. Yakka qilasan 500 mingga bor. Chovur. Egaringda turibdi, oyog'ingda tirar qachon. Hayrat qilsang ketadi. Yakka qilasan 500 mingga bor. Chovur joyida. Chovur. Yakka qilasan. Hadi oyog'ing tirab qo'y, polvon ketadi. Chovur. O'zbekcha bultur yaxshi. O'ziga biroq shoshmay tishdi-yu hozirda. Bu jiyanlar ekan ham ko'p chet davlatlarda ishlab topib kelgan qattiqroq dorimasang ololmaysan dedilar. G'ayrat qilib, xodib qo'yaver. Ichmay tirjilgan deydi. Chovur. Joyida chovur 500 million halollaysan. Chiday olmabdi. Ot bosdi mana. Sho'rbozordanmi? Chovur yakka qilasan. Bultur yaxshi. Chovur. Chovur. Ko'tarildi qarasaka piyoda chakkaga chiq. Chovur yakka qilasan. Chovur. Piyoda chakkaga chiq. Chovur joyida. Joyida taka chovur. Yakka qilasan. Ko'tarildi qara. Piyoda chakkaga chiq, piyoda chakkaga chiq. Mana shu tomonga tur. Chakkaga chiq, chakkaga chiq. Chakkaga chiq. Chovur. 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 Shebigina botirib ketdilar deyapman. Sol yarasaman, sol yerga. Hammasiga oshig'icha qocholmaydi hozir o'tiruvda. Piyoda chakkaga chiq, piyoda chakkaga chiq. Piyoda chakkaga, piyoda chakkaga chiq. Piyoda chakkaga chiq, piyoda chakkaga chiq. Otdan uzoqroq. Choppa, choppa, hovli, choppa. Oldi yog'ini oldi. Yakka qilasan. Otashan hayda. Qarzim bo'lsa ayt menga. Berayin. Ha. Yakka qilasan 500 mingi bor. Ilgariga tortib qo'y, sen chaqirib zotimni beraman. Yakka qilasan. Chovur. 500 mingi bor ololmaysan. Yakka qilasan. Ramazon mana otish bo'lgan yigit bayni ochib qo'y. Ha. Tarafga otashani. Ha, chovur joyida. Chovur joyida. Yakka qilasan. Chovur. 500 ming so'm bor ololmaysan. Boshqa bitta chek berilgani bu. Akakani pul og'irlik qildimi bularga? Chovur. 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 Hadi silkib sanalati, silkib jiranati, silkib. Silkib tort. Silkib tort. Chovur. Yakka bu yerlar hadi. Chovur. Chovur piyoda chakkaga chiq. Chovur, chovur berkib jo'nayver. Berkib jo'nayver. Chovur. Berkib. Berkib jo'nayver, berkib jo'nayver. Chovur. Takasanlarga chovur. Chovur takasanlarga. Chovur. Karim berdi endi. Chovur. Piyoda chiq, chakkaga piyoda chiq. Ey yoshlarni ol. Chovur. Chovur. Chovur to'yga ketyapman o'zi, chovur. Piyoda chiq, chakkaga chiq. Chakkaga chiq piyoda. Chovur. Her samanamchi. Chakkaga chiq, piyoda chakkaga chiq. Sahara ülkelerinde ishlab kelgan botir saman ekandan olasan, 500 ming bor halollaysan. Yo'q, yerda maqsad hojim. Yakka qilasan 500 ming bor. Botir saman ekandan olasan. Yakka qilasan, oshnasi botir samandan olasan. 500 ming bor halollaysan. Ey ko'kragingni shu. Takasirlarda chovur. Chovur. Piyoda chakkaga chiq, piyoda chakkaga chiq. Chovur. Qop Sanjar. Mana sizlar oyog'ing tiramasang, Baxtiyor halol desa berdirmayman, aytib qo'yay. Yo'q, halol, halol. Yo'q. Bu kalta bo'ldi. Shu o'z elini hurmatiga senga shamanga taylatdagi berdiryapman. Oyog'im tirab chiqaversam, Baxtiyorjon ol mikrofon kel. Baxtiyor. Hozirgi zotda To'g'ridan Sanjar polvon Shomirzaboyni zombirlar bilan menga qarab palag'man qilyapti chingilab tupurish. Yettindan qayt qanaqa. Kel otmandingmi? Baxtiyorjon boshla. Yana hamma mendan xafa bo'lmag'in. Yakka o'zim ot bilan tomosha qilib turaman. Boboda ikki otdan telib ketsak ham halol qildirmayman aytib qo'yay. Xudo qo'llaringni bersin, hammaga omad, hayot qil. Rahmat. Uchun bitta qarsak bo'lsin, yakka qilarib olasan polvonjon. Traktor takani tushir. Hayda, Ural, xolisin, Ural, Ural polvon. Qara, yakka qilasan, halol qilasan, Ural. Ey, yakka qilasan, o'zingizni boylaridan kirani hisobidan olasan, hol 50 dollar bor. Yakka polvonjon ko'rsatib olasan. 50 dollar bor takamni yotgan joyi. Yakka qilasan, yalla Ural polvon qarab turibdi. Yakka qilib olasan, qaysi bo'lsa qat'iy nazar. Esingdan chiqar, bilagimdan boshlandi. Bugun takani yotgan joyi 50 dollar bor. Yakka ko'rsatib olasan. Biznes. Oldini o'tkazlash, qancha beradi, qachon bo'lsa bering. Bering. Qarang, yakka qo'yasan. Sultonning boyi Sherali akani hisobidan 50 dollar bor. Qadam so'zida yakka ketasan, halollag'ani olasan. Uch ot orasiga taylab qo'lingni ko'tarib yotma. Yakka qilib qadam joyida yakka ko'rsatib olasan. Takamni yotgan joyi Sulton qishlog'imizning boylaridan Xudo baraka beraversin ishlariga boshqasiga deganday Sherali akamning hisobidan 50 dollar bor. Yakka tomoshabinga ko'rsatib olasan. Yetib qo'ygasin qisay. Takam joyida yakka ko'rsatib olasan. Kutib, oyog'ingizdan yatırib qo'yqani palonjon berki takam joyida. Berki qo'y. Berki. Ey yakka qilasan, takamni yotgan joyi 50 dollar bor. Finalga hisobiga. Yakka ko'rsatib olasan. So'ng taka joyida. Yakka ko'rsatib olasan. Taka sor, yangi takaki. Biroq hayda. 20 dollar. Ey 40 dollar. Ey shu zotning o'zi 50 dollar bor. Sherali akani hisobidan olasan, Amir akamdan, Ramazon akamning akasi, jon qo'shni, toshlasi. 50 dollar yakka tomoshabinga ko'rsatib olasan polvonjon. Ikki qaysiga tushsa. Jumon iskan bo'lmaydi, betib qo'y endi Jumon. Polvonjon yakka ko'rsatib olasan. Sherali boyning hisobidan 50 dollari bor. Yakka qilib olasan. Erka qaysini qilsa, erka. Yakka ko'rsatib olasan, takamni yotgan joyi. Sherali akani hisobidan, Sherali aka 50 dollar bor. Sulton qishlog'imizning boylaridan bu yigiti. Yakka tutmasang, mehnating kuydirma, birovga mehnating kuydirma. Bermayman qara. Yetib qo'y. Ular polvon qara, aka sirgayda. Yetib, polvonjon yetibdi, yetibdi. Akam sirgayda oq o'yin golini o'rga chiqsa bo'lasan. Akam sirgayda. O'rol polvon, qara oldiga. Berki polvonjon akam sirgayda berki qasini tutsa. To'g'ri, yangi to'kaki. Yangi to'kaki. Hisobidan 50 dollar bor, yakka qilsa bo'lasan. Ey, Sherali akani zoti og'irlik qilyaptimi, boshqa bo'lyaptimi? Ol yakka qilasan. Shomurodov Panji aka, biznes Panji mudirdan olasan, 50 dollari bor. Takam yotgan joyi. 50 dollari bor, yakka qilsa bo'lasan polvonga. Polvonjon berki, qaysini qilsa berki. Akamning yotgan joyi. Panji mudirdan olasan, 50 dollari bor. Yakka qilsa olasan. Yetib qo'yasini atsa. Polvon qara. Berki, polvonjon takam turdi. Bosh ketmas odam deb aytib qo'y, ama esda to'qatcho'dan kallasini esib qo'y. Buonazar buva, kim zotimizni bayimizni ochib keting. Buonazar buva. Ol berki 50 dollar bor. Yakka qilasan. Panji mudirdan olasan. Panji olasan. Ol yakka qilasan 50 dollar bor. Bir to'yni polvonjon tayyorlab yotmadi ekan. O'rol polvon qara. Bir pul vaziyatsa. Tomoshabin ko'rmasa yakka qilmasang bermayman. Bir kiydir, bir kiydir. Bir kiydir polvonjon bir kiydir. Yakkalaysan polvonjon bir kiydir bergasan. Traktor takan olib chiqdi bu takan. Berkisi polvonjon sirgayda takan hali. Berkiydi. Va mulla va. Traktor takan olibdi. Takan olibdi traktor. Minatli polvon. Hayda traktor, hayda. Ey. Shu vaqtning o'zi Panjimidan hisobidan 50 dollari bor. Yakka qilib tomoshabinga ko'rsatib olasan polvonjon. 50 dollari bor. Yakka polvonjon. Yakka, tushir polvonjon. Ol yakka qilasan polvonjon 50 dollari bor. Panji metrdan olasan. Ol yakka ko'rsatib olasan, ustiga 100 ming so'm puli bor. Jamol Do'stumdan olasan. 50 dollari bor, 100 ming so'm puli bor ustiga yana. Yakka ko'rsatib olasan. Polvonjon, akamning yotgan joyi, Sultonning boyi. Sherali akaning hisobidan 50 dollar, Jamol do'stimning hisobidan ustiga 100 ming so'm puli bor. Yakka tomoshabin ko'rsatib olasan. Bir chuqur qilsa. Polvonjon berki, berki. Ol yakka qilasan, takam sirgayda. Sherali boyning hisobidan 50 dollar, Jamol boyning hisobidan 100 ming so'm. Takamni yotgan joyi 50 dollar 100 ming so'm bor. Qovushtirib aytyapti. Bunisi ham chiqmayapti, bunisi ham. 50 dollar. Berki, navbat-navbatida ol, bizzat olmaydi, palonjon 500 ming 500 ming deb bariga chachala olmaydi. Zoom'dan nariyani 400'den ekan. Sherali boyning hisobidan yakka qilib palonjon ko'rsatib olasan. Tomoshabin ko'rmasa Qabul qilmayman, qarag'im. Yakka Botir tubida. Polvonga yakka qilasan, Sherali akani hisobidan 50 dollar, Jamolboyning hisobidan 100 ming so'm puli bor. Yakka tomoshabin ko'rsatib olasan polvonjon. Hozir kim bilan kim peyladi? Peyladimi aniq qoladi. Shu polvonjon taka yerda bo'lsa, havo xush bo'lsa, yakka xitoylab olmaysanmi? Nimaga? Ramazon aka, qara, mana yerda bir xil kaydanilar bor, boshqalar bor. Qardaga Alish akaga o'xshaydigan akalar bor. O'zimizning jigitlar bor, xizmat qilgan kecha kunduz. Dalani ochib turing qo'lini jirgizib. Takam Sirdoyda O'rol polvon. Oldiga. Takam Sirdoyda Chovur yakka qilasan. 50 dollar 100 ming so'm bor. Dollarini Shisha bosib boryapti. Ol yakka qilasan 50 dollar 100 ming so'm puli bor. Yakka ko'rsata olasan polvonga. Polvonjon taka so'ri. Yangi taka kel, taka so'ri. Kel yangi taka kel. Yangi takaga kel so'mda xizmatimizni yakka tomoshabin ko'rsata olasan. Jamol Mustafa hisobidan yakka qilasan. Berki polvonjon, berkilar. Berkitdi, polvonjon berkitdi. Qo'yinglar, berkitdi, yakka qilasan. Yakka qilasan. Ilgarboy surmasimi? Ilgarboyning surmasi bilan nomidan Rustam polvon o'zimizning sultonning boyi Sherali boyning hisobidan aytilgan 50 dollar, Jamol boyning hisobidan aytilgan 100 ming so'mga hatto halol qilib qo'yiladi. Ot Turdoning Ilgarboyning surmasi. Polvon Rustam polvon qo'yyapti. Bor keyin. Yakka takan otdi, mana bu otdi mana. Yo'q, mana. Sizga raqam beribdi. Traktor haydab yotadi. Ey polvonjonga. Ey yakka qilasan. Dargoh Hoji tog'amning o'g'li Mingday boyning hisobidan 0.5 million so'm puli bor. Yakka tomoshabinga ko'rsatib olasan. Ustiga Hoji tog'amning o'zidan bir joy namozi bor. Yakka ko'rsatib olasan. Takamni yotgan joy 50.5 million pul bir joy namozi bor. Yakka ko'rsatib olasan. Polvonjon. Shu kuni ham mana uxlamadim, telefon qilmabsiz-da. Ertalarga ham uxlaman. Bo'ldi. Hali bir kovlaytan joyingiz bor yana picha. Bo'ldi. Polvonjon yakka qilasan. 0.5 million puli bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan, bir joy namozi bor. Polvonjon yakka qilib olasan. 0.5 million puli bir joy namozi bor takamni yotgan joyi. Hoji tog'amdan joy namozini olasan, 0.5 million pulni Mingboy boydan olasan. Yakka ko'rsatib olasan. Jamoa Rustam minib chiqqan ovqat kimniki deydi? Qarang, bayingizni ochaman keyin kasbga. Yurki. Halol bo'lmaymi degan kariniki. Ha? Chayladingiz Men otdan tushdim, otda bolamda aytaydi. Vatan joyida yakka ko'rsatib olasan. 0.5 million puli bor. Bir joy namozi bor. Mingboy boydan olasan 0.5 million pulini, joy namozini Dargo tog'amdan olasan. Yakka ko'rsatib olasan. Haydan qo'lingizni yegarga tortasiz ha. Yegarga tortasiz qo'lingizni. Ha. To'yni bergan oladi. Qaysiga tushsa berki. Mayli, mayli. Tamom bu. Yakka ko'rsatib olasan. Tamom bu. Polvonjon berki. Ha, nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Dargo tog'amning hisobidan joy namozi 0.5 million puli Mingboy boyning hisobidan. Ko'rgan bo'lmasa uni. Berki polvonjon, berki. Baylab, salmoqlab ketdi. Yo'q ketgan. Yetar mayli. Nima deyishim kerak? Polvonjon berki. Ketmancha ketsa qilib boraman. Yakka qilasan, Mingboy boyni hisobiga yarim million. Hoji tog'amdan bir joynamozi bor. Yakka ko'rsatib olasan. Berki, takang sendayda palonjon bir chiqdi. To'g'ri berki. Taka joyida yakka qilasan. Uzoqlama. Ha, otni sen shunda. Taka joyga chiqib. Ol yarim million puli bor, bir joy namozi bor. Yakka ko'rsatib olasan. Jiyaning uzoq ketib qolmasin. Berki, berki. Qo'lini berki. Piyoda qoch, piyoda qoch. Rustam polvon tayyorladi. Tomoshabin sahnadanlar ko'rdinglarmi? Bitta xalqa bo'lsin, to'yxonaning hisobidan ustiga yana 100 ming so'm qo'shib bersin. Yarim million puli 100 ming so'm qo'shib, bardaxona ko'rdingizmi o'zingizni? Ko'rdim. Mingboy chaqir, Mingboy beradi. Mingboy kel. Rustamdan. O Rustam. Olatondan Shuhrat oqsoqolning Tarzan oti bilan tayyorlayapti. O'zimizning O'shalga Rustam bilan tayyorlayapti. Tagidagi ot Shuhrat boyning Tarzani bilan tayyorlayapti. 20 takamlayotgan joyi. Soling yaringga. El 50 dollar bor. Yetti palonjon ko'rsatib olasan. Hech qo'yma. Ular oldiga ko'rib. Yakka qilasan palonjon berkib qo'yib, qo'yaver berkib. Sirtiga samala palonjon, sirtiga samala ekan. Sirtiga samala palonjon. Berkib. Mana qo'shtaqil bo'ldi-ku. Berkib. Shu yerdan boshida deb oldirish kerak-da shu yerdan. Xalaq qiladi. Bizning hisobidan aytilgan 50 million pulga o'zimizdan Abdurahmon polvon tayyorlayapti. Tagidagi ot o'zining yodgor raqamli oti bilan. Bu xonadon shunda ham 100 ming so'm qo'shib beringizlar. Ana do'stlar 100 ming so'mga qo'shib bering. Bunga ham bitta qarsak bo'lsa o'zimizdan o'zga o'shaning farqi yigitlar. 50 dollar tagimizning hisobidan aytilgan bu xonadon 100 ming so'm qo'shib ot o'zining yodgorimi? Shu. Ol palonjon yakka qilasan, shakar yoqqanga 50 dollar bor bilan. Chiyallik. Zarb qo'yib olasan. Yakka palonjon ko'rsatib olasan. Amir akamni ham ukasi do'sti, ho'kiz biznesi zarb qo'yib hisobidan 50 dollar bor. Chiyaldan zarb qo'ygan 50 dollar bor. Yakka Rustamday, Abdurahmonday yakka ko'rsatib olasan palonjon. Har yoqqa qo'shib beraman, qo'ygan hisobiga. Yakka 40 qo'lga tayyorlaysan. Palonjon yakka qilasan. Zarb qo'ygan chiyaldan 50 dollar puli bor. Yakka ko'rsatib olasan. Taka joyida. Shisha ketdimi aka? Ketgan. Takamni yotgan joyi 50 dollar taka ko'tarilyapti qara. Chiyaldan zarb qo'yib hisobidan 50 dollari bor. Kalla ko'tarsin. To'g'ri polvon, Oldiboy, to'g'ri polvon. Taka joyida chiqib qoldi. Ol yakka qilasan, chiyallik zarb qo'yib hisobidan 50 dollar puli bor. Yakka ko'tarib olasan. Ey, Hushaylning faxri, mana chap qo'limda turibdi oqsoqollar Shiroz boshla Abror. Bayloch, Muzaffar buva, Hayit polvon o'zining Hayit polvoni. Berki palonjon takamni yoqqanga zarb qo'ygan 50 dollar bor. Xat qayerdan xatni? Hayrat palonjon hayratda. Berkitdi palonjon 50 dollar bor. Tomoshabin ko'rsa, yakkaga turmasan o'rab qo'yaman, aytmay. Tugatib chaqirib boshqa yo'q. Berke, palonjon berke. O'tamaldan. Qarasa boshim palonda, keyin to'ydan keyin boshqa bo'lgan, keyin sizning ham bir zotingiz bor ekan. O'tamallik qarasa boshim bu. Keling. Palonjon berke takamni yotgan joyi zarb bo'ylab 50 dollar bor. Yakka tomoshabinga ko'rsatib ko'rasan. Qo'yinglar palonjon berke qo'yinglar. Qo'yinglar, qo'yinglar. Takam berke qo'yinglar. Berkitdi ishongan otingga minib Berkitdi 50 dollari bor. Zarb boyni hisobga olasan. To'g'ri palon, oldiga bizlarga uzoqlashib to'g'ri palon. Palonjon qo'shqasin berdim. To'y. Bugun aytilgan 50 dollar to'yda bitta xarsam o'zimizdan Abdulaziz palon to'yapti. Bundan ham 100 ming so'm to'yxonadan qo'shib bitta xarsam bo'lsin. 53dan Erkin palonni generali. 53-safimizdan Erkin palonning general laqabli oti bilan o'zim to'yxonadan mana qo'shib berilyapman ichiga. Traktor hayda. Ikkita Amir akamning oshnalari 1985-yillar davomidan 50 dollari bor. Odil Qosimov oshnasi Prezident Omad otlar egasi. Yakka hozirgi kunda O'rinbosar ot egasi 200 ming so'm ustiga. 50 dollar 200 ming so'm bor. Ey, tomoshabin Abdulloh Odil Qassobdan 200 ming so'm ustiga puli bor. Olmos otning egasi Odil Qassobdan ustiga 200 ming so'm bor. Palonjon yakka ko'rsatib olasan. Palonjon berki. Berki takam sirganga. 50 dollar bor. 1985-yil akalar nomidan Odil Qassobning nomidan 200 ming so'm ustiga puli bor. Yakka ko'rsatib olasan. İlan var da bir ilan var. 6. dekabr kunu Umid Kurtar'ın kavazı. Balkada Kura Hacı var. 16 kun dekabr boshlanib 17 chavasan, 16 xonadonda olasan. Olg'ava To'ra Hojijonni qizi Jappa to'yda palonjonga taklif qilyapti. 17 dekabr ko'pkarisi 16 xonadonda olasan. To'ra Hojijonni qizi. Palonjon yakka qilasan. 1985-yil akalar nomidan 50 dollari bor. Odil Qassobdan ustiga 200 ming so'm puli bor. Yakka Istam tomonidan. Abdulaziz palonga yakka qilasan. Palonjon bir qo'ydi. Bir qo'ydi palonjon. Bir qo'ydi. Dollar. Odil Qassobning nomidan aytilgan 200 ming so'm pulga Chiyaydan Bahriddin palonni o'g'li Fazliddin palon to'yapti. Tagidagi ot Rahim Zuqumov suvni egasi Arslonbek Seziri bilan to'yapti. Mana chegi mon emas. 85-yil akalar nomidan aytilgan 50 dollarda Odil Qassobning nomidan aytilgan 200 ming so'm pul bor. Traktor hayda. 100 ming so'm puli bor. Yakka qilib palonjon ko'rsatib berasan. 50 dollar 100 ming so'm puli bor. Samandar! Ha, Saman! Saman palon, kelay. Yangi Samandar palon. Salomatmisiz? Yaxshilar bormisizmi? Zo'r, zo'r. Siz Zo'rlab ochmayin bingizlar ta mashinasini. Polvonjon, takamning yotgan joyi. Ma'ruf boyning hisobidan 50 dollari bor. Shermohammad akamning hisobidan 100 ming so'm puli bor. Yakka-yakka ko'rsatib berasan polvonjon. Qo'yaverishdan bir qaror Hey, ay. Yana boyag'i. Yana shu. Bu bitar, yotaver Polvonjon, yakka ko'rsatib berasan. Ma'ruf boyning hisobidan 50 dollar bor. Bosayesamani. Berki, polvonjon berki qaysini tushsa, yakka ko'rsatib ketasan. Ma'ruf boyning hisobidan 50 dollari bor. Shermohammad akamning hisobidan 100 ming so'm puli bor. Yakka ko'rsatib berasan. Vahab ish bilan hisobdan 200 Berki polvonjon. Qo'y bir berki. Chovur takatjaydi. Polvonjon berki 1980-yil akalarimiz nomidan ko'rishmang. Vahob boydan 3 boydan ustiga 100dan 200 takamlik yotgan ko'tarildi 600 ming so'm bo'ldi. Taka so'raydi. Umar kalon oldi. Piyodaga qoch deb qo'y, piyodaga. Piyodani qoch, nishab berma. Voy, aytmasa turadi, qarab. Berki, polvonjon berki takam so'raydi, berki qo'l. Berki qo'l qaysiga tushsa. 80-yil akalarimiz nomidan ko'rishmang. Rohit aka, Ishqulot aka nomidan 100dan 200 600 ming so'm. Yakka qilasan polvonjon takam so'raydi. Va saman, oyog'ingga kiy. Ol 100 ming so'm 1980-yil akalar nomidan. Ol 100 ming so'm Rohit boydan, Ishqulot boydan 100 ming. Jami 600 ming so'm bo'ldi. Yakka qilasan. Tamam, polvonjon aka, Polvonjon ol 600 ming so'm puli bor. Yakka ko'rsatib berasan. Juda chiroyli joylar shu. Takamni yotgan joy 600 ming so'm puli bor. Katta qishloqdan taka chiqarilgan Zayniddin polvon, kel, bir o'zi ochib ketin, Shuhrat polvon. Polvonjon, Karim polvon, Nodir polvon, kel. Qo'lim jurmaganim bo'yingoch. Qaydadi-ku. Ol yakka qilasan. 1980-yil akalar nomidan takamni yotgan joy 400 ming so'm. Vahab aka bilan Ishqulot akadan 200 ming, 600 ming so'm bo'ldi. Polvonjon yakka ko'rsatib berasan. Bir azaltırmayapti. Polvonjon, navbat bor. Degan Amir akam, Ramazon akam puli olib olmaydi, polvonjon. Avvallar moliyami ko'plar ortda oyog'ini tirab qirg'ich edi ekan. Tirib. Hayda, bayton, aylanib turaveradi. Polvonjon, akamni yotgan joyi. Polvonjon 5 qo'y. 5 qo'y ko'rsatsa. Berki. Oyog'ini tirab 5 qo'y ko'rsatsa. Berki qo'y, polvonjon berki takam so'radi. Ninat Batel berki qo'ying. Ey Ninat Batel. Hamid polvon, ey Hamid polvon. Bo'yingizni ochib keting mana yerdan keyin. Abror. Chiyanlik Hamid polvon, Gulshanlik Hamid polvon, keyin Hamid polvon ikkovimiz ham. Qanday zo'rmiz, avomimiz? O'rol polvon, Olxo'j. Berk polvonjon, Berk. Takam turnirda Berk qaysi? 600 ming so'm. Ramazon akamning qo'shiqlaridan yakka ko'rsatib olasan, takamni yotgan joy 600 ming so'm puli bor. Yakka ko'rsatib olasan. Takamni yotgan joy 600 ming so'm bo'ldi. Palvonjon, Ramazon akamni qo'shnilaridan takam yotgan joy 600 ming so'm bo'ldi. Yakka ko'rsatib olasan. O'rol polvon, Olxo'j, yakka qilasan, tomoshabin ko'rmasa bilmayman. Berkib qo'ysasin aytsa. 600 ming so'm bo'ldi. Berkib polvonjon. Palvonjon Berki, takam Sirdoyda, Ramazon akamni qo'shnilaridan takam Sirdoyda 600 ming so'm bo'ldi. Berkib qo'y palvonjon, berkib qo'y qaysi yakka ketasan. Sirtiga sama palvonlikni, sirtiga sama. Sirtiga sama. Palvonjon Berki, palvonjon berkib qo'ylar. Berkib qo'y palvonjon. Berki palvonjon. Qilasan. 600 ming so'm bo'ldi. 1980-yil akalar nomidan 400 ming so'm. Ishmurat aka bilan Vahab aka nomidan 100dan 200 600 ming takam yetgan joy. Yakka tomoshabinga ko'rsatib olasan. Berki, palvonjon Berki. Vahab akani Meshqulov aka nomidan 200 ming, jam 600 ming so'm. Palvonjon Berki, takam Sirdoyda. Berki. Palvonjon Berki, takam Sirdoyda. Berki. Berki. 80-yil akalar nomidan 200 ming, Vahab aka bilan Ishmurat aka nomidan 300 ming, jami 600 ming. Takam Sirdoyda berkib qo'y palvonjon. Berki. Tomoshabin ko'rsin, Berki takam Sirdoyda. Qoch, piyoda ortdan qoch. 600 ming so'm puli bor. Yakka ko'rsatib olasan. Ramazon akamning qo'shnilaridan 600 ming takam yotgan joyi. Yakka ko'rsatib olasan. 600 ming so'm takam yotgan joyi Ramazon akam qo'shnilaridan. Yakka qilasan palvonjon takam Sirdoyda. Berki palvonjon takam Sirdoyda. Ramazon akamni qo'shnilaridan 600 ming so'm puli bor. Yakka ko'rsatib olasan. Berki palvonjon Berki. Qo'y, ochildi, qo'y. Vahab aka Ishmurat aka nomidan 600 ming so'm. Hozirgi aytilgan Ramazon akamning qo'shnilarining nomidan aytilgan 600 ming so'mda o'zimizning kundalamizdan. Tagidagi ot. Yo'ldosh buvani benzimas yerda Karim polvon. Karim Benzema. Karim polvon. Bizda hurmatiga bo'ldi. Buni cho'zib qarab to'laysan keyin. 980 yil akalar nomidan 200 ming. Tushunmaslik aka, Vahab aka Ishpolat aka nomidan 100 300 bo'lsin. Va Zayni polvon. Teng daryoda chiqib keting. Keling. Shuhrat aka, polvon aka. Nodir polvon keling, Nodir polvon. Polvondan buyon keling. 1980 yil akalar nomidan 400 ming, Vahobboy bilan Ishpolat aka nomidan 200 ming, 600 ming jami. Yetti qilasan katam Sildoyda. Berki polvonjon, berki. Berki polvonjon, berki. Berki polvon. Berki polvonjon, berki. Berki polvonjon, berki yetti qilasan. Berki qo'yib, qo'yib qo'yib yetti qilasan. Yetti qo'yib, qo'yib polvonjon, qo'yib. Qo'yib. Vahab aka bilan Ishpolat akaning nomidan aytilgan 200 ming. Jami 600 ming so'mga Chiyalgan Laziz polvon qo'yyapti. Kameradan Otabek aka Mustang. Kaminadan Otabek boyning Mustangi. Jami hisobidan 100 ming. Jami 50 ming 100 ming so'm puli bor takamni yotgan joyi. Polvonjon yakka qo'yasan. Ha, jaga polvon. Keng dengiz ochiq 100 ming so'm kata Sildoyda. Sildoyda taka. O'roz polvon oldi. Polvonjon berki, Takam Sildoyda berki, Narx boydan 50 dollar. Shermamat akamning hisobidan 100 ming. Berki pul polvonjon berki. Berki pul berki. Tomoshabin ko'rsin. Yakka ko'rsataverasan. Aka endi yengillashadi. Polvonjon berki, akamni yotgan joyi 50 dollari bor Narx boydan Shermamat akamdan 100 ming so'mi bor. Berki. Berki polvonjon qaysini tutsa, berki qo'yib. O'rol polvon, oldimga qara. Berki, berki qo'y. Qo'yib berki. Takam Sildoyda. To'rtta yangi takasi, yangi 200 ming to'yxonadan. Ol to'rtta 200 ming so'm to'yxonadan. Ol! Ol yakka qilasan. Yakka qilasan. Ol shu zotimizni yakka ko'rsatib olasan. Takamni yotgan joyi ma'ruf qo'ymasan. Qo'y polvonjon qo'ysasin otsa. Qo'y yakka qilasan. Berki, polvonjon yakka qilmasan demayman. Berki qaysini otsa. Berki. Cho'l burtaga jimida. Takamni yotgan joyi 50 dollar 100 ming so'mi bor. Yakka polvonjon ko'rsatib olasan. Berki. Berki takam Sildoyda. Berki. Berki polvonjon takam Sildoyda berki. Berki. Boshqa joyda katta ko'pkari shu joyga ketadi. Kim bo'lay? Zo'r ketdi. Otlar kiymadi. Chiyalgan Salohiddin polvon. Tagidagi Bekturmi? O'shandan Bekturat bilan tayyorlabdi. Faridun polvonning o'g'li Salohiddin polvon. 50 dollar 100 ming so'm. Mana. Kalla o'ytang. Lekin dedim joyiz kerak. Oh, men bunun bir joyi. Berki polvonjon berki. Takam Sildoyda 0,5 million so'm bo'ldi. Berki, O'roz polvon oldi. Berki. Yetti qilasan. Taka jami 200 ming, jami 0,5 million so'm bo'ldi. Isomiddin akamning nomidan 300 ming, Botir akamning nomidan 200 ming, jami 1,5 million so'm puldi. Chiyaldan Og'abek polvon tayyorlabdi. Mana Og'abek polvon. Bozordan Akbar boyning Chinor laqabli oti bilan tayyorlabdi. Berki polvonjon, berki, qaysiga tushsa berki. Yakka bo'lasan. Hozirgi vaqtda Chiyaldan Hukumat polvon, Soybo'yidan Murodxonning Mustangi. Soybo'yidan Murodxon Eshonboyning Mustang laqabli oti bilan Zayniboydan aytilgan 0,5 million, Ne'mat Bakoydan aytilgan 200 ming, jami 700 ming so'mda Chiyaldan Hukumat polvon tayyorlabdi. Hisobidan 200 ming so'm. Tagidagi ot kuydalardan kuydalarning surmasidan kelyapti. Ey palonlar, mana qara, baring sizda o'ynayapti. Rustam palonda yakka palonlar bugun 300 ming so'm qildi. Savol sohasining nomidan aytilgan 200 ming so'm, zamoni to'yxonadan 100 ming 300 ming tayyorladi. Qo'yib palonjon. Taka sovrin, kel, tushir takani. Tushir, ey. Uzilma, foydasi yo'q. Soif nevarasidan aytilgan 200 ming, jami 0,5 million pulni o'zimizdan Karim polvon. Tagidagi ot Kosondan Do'st buvoning Tanka laqabli oti bilan tayyorlabdi. Traktor hayda. Undar polvonga bitta qarsoq bo'lsam, tagidagi ot Barma tog'amning yangi Harod 5 qashqa laqabli oti bilan tayyorlabdi. Samandar polvon.